Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugun Farg'ona viloyat Yozyovon chorva bozoriga yetib kelganmiz. Albatta, videoni oxirigacha ko'rib tursalar, shu yerdan olingan, sotilgan hammasini ko'rsatamiz. Aka, necha pul bo'pti jupi? Narxidan xabarlari necha pul bo'lganini bilmaysizmi, aka? Narxidan xabarlari yo'q ekan. Akalar, videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Shu yerdan bo'lgan har bitta qiziqarli holatlar sizlar uchun chiroyli qilib yoritganmiz. Biz bo'lmasa videoni boshladik, laykni bosib turinglar. Necha pul bo'pti, aka? Va, akamiz ham shopir. Necha pul bo'ldi, aka, bu? 23 million 400. Aka, siznikichi? Egasi orqada. Ey, necha pul bo'ldi yana bola, aka? 32 million so'm bo'libdi yana bolamiz. Zo'r. Barakasini bersin. Aka, qancha bo'ldi? 18. Akalar, videoni kuzatib turinglar, xuddi shunaqa sizlarga bir qator bozor narxlarini yoritib berishda davom etamiz. Buqani o'ta ham chiroyli. Aka, qancha bo'libdi? 40qa berilmadi. 40 ga berilmabdi. Oh. Yaxshi narxga sotilsin bundan ham. Niyat qilganlar niyat qildim deb yozib qo'ying. Jigarlar, obuna bo'lib, layk bosishni esdan chiqarmang. Va jupi qancha bo'ldi ekan, aka? Va jupi necha pul bo'libdi, aka? Jupi 32 million so'm. Tog'a, qanchadan bo'ldi bular? 25 milliondan bo'libdi shu ikkita. Zo'r. Barakasini bersin. Necha pul bo'ldi, aka, bu? 15,5 bo'ldi. Ha, 15,5 million so'm. Yashang, barakasini bersin, aka. Mana bu yoqda zo'rlari kelyapti yana. Akalar, laykni bosib turinglar. Sizlar uchun jonni xatarga qo'yib video olyapmiz, albatta. Tog'a, qancha bo'ldi bu qocha? Jup qancha bo'libdi, aka? 6 tasi 105 million. Mana qarang, 3 tadan 3 ta 6 tasi 105 million. Zo'r. Mana hozir 3 ta, 5 ta, 6 ta. O bittasi boshqa ekan, mana 3 ta, 6 ta xuddi shunaqa holatdagisi bir xil ekan. 13,5 desin, tog'a? 13,5. Voh, mana. Barakasini bersin. Yashang. 13,5 million so'm bo'libdi. Zo'r. Akalar, mana hozir buqacha ekan. Qancha bo'ldi boy aka buqacha? 17 millionga berishmabdi. Necha pul bo'ldi? Ena bola qancha bo'libdi, aka? 29,5 bo'libdi ena bolamiz. Zo'r, barakasini bersin. 14,5. Necha pul bo'ldi, aka? 2 14,5 dan bo'ldimi? 14,5 milliondan bo'libdi mana ikkitasi. Qo'y qancha bo'ldi, aka? Egasi orqada ekan, egasi yo'q orqada deyishyapti. Jigarlar, laykni bosib turinglar. Necha pul bo'ldi, aka? Egasi bor. Necha pul bo'ldi, tog'a? Narxini so'rashmabdi akamiz, tog'amiz shopir ekanlar. Barakasini beraversin. Buqani chiroyli. Necha pul bo'libdi ekan, aka? 22,5 million so'm, lekin egalari juda ham qiynashyapti. Sho'x buqa ekan. 13 million 200 ming. 13 million 200. Hammaga yana kimga aytay? Yashang, yashang. 13 necha pul oldi, aka? 13 million 100 ming. Zo'r, barakasini bersin. Aka, necha pul olibdi buqa? Narxidan xabarlari yo'q ekan. Narxini ta'min qilib yuborasizlar. Bo'yi 1,10 atrofida, holatlari yaxshi, buqa ekan. Galishdan порода kelyapti. Necha pul oldi, aka? Qancha? 24 million. Buqa ekan, 24 million so'm. Zo'r, barakasini bersin. Vo, mana buyoqda shovqin qilib kelyapti mana. Yomoni. Necha pul oldi, aka? Shopir ekan, narxidan xabarlari yo'q ekan. Shopir ekanlar, narxidan xabari yo'q. Hammani uyi shunaqasidan belab bosh nasib qilsin. Necha pul oldi, aka? 14,5 million so'm. Zo'r, barakasini bersin. 14,5 million so'm bo'libdi. Aka, yana bolamikin bular? Necha pul oldi? 28. Nechinchi qorin ekan? Uchinchi qorin. Yashang, barakasini bersin. Uchinchi qorin 28,5 million so'm. Bolasi Xunajon. Jamshid Ranch aka. Tog'a, qancha bo'ldi? 15,5. Yashang, barakasini bersin. 15,5 million so'm buqachamiz. Chu. Chu. Aka, necha pul bo'ldi Xunajon? 16,5 bo'libdi xunajinimiz. Bo'ylari 1 metr плюс минус ida zo'r. Barakasini bersin. Akalar, laykni bosib, albatta kanalga obuna bo'lib turinglar. Bundan ham zo'rlarni sizlar uchun ko'rsatamiz. Qo'chqor necha pul bo'libdi, aka? Sovliq qancha bo'libdi? Yashang, 5 million 600. Sovliq ekan. Necha pul bo'ldi, aka, jupi? 73 bo'ldi. 7 million 300 juft. Yashang, barakasini bersin. Aka, qancha bo'ldi bu? Va qanchadan qaytdi? 14 dan qaytibdi mana shu xunajinimiz. Tog'a, qancha bo'pti? Tog'amiz narxini aytgilari ham kelmadi. Aka, nechi puldan bo'pti bular? Nechi puldan bo'pti, aka? 4 million 700 dan. 4 million 700 mingdan qo'chqorlarimiz mana sizlarga. Mana yosh xunajinimiz. Narxini aytsangiz yoritamiz. Nechi pul bo'pti, aka? 11, ha? Yashang, barakasini bersin. 11 million so'm. Zo'r. Ah, mana ola порода ni chiroylilardan chiqyapti ekan. Aka, nechi pul bo'pti? 46 ga sotmadik. Bolasi mana. Ena bolani 46 millionga sotishmabdi. Mayli, keyingi bozorlarda bundan ham zo'r narxlarga sotilib ketsin. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi, aka? 21 million so'm. Nechi pul bo'pti? Ha, jupimi 41 deyishdi. 41, 21 ga 20 million so'm bo'pti. Zo'r. Barakasini bersin. Akalar, bozor qanaqa? Albatta o'zlaringdagi bozor bilan narxini solishtirib, kommentariyada yozib ketinglar. Hamma uchun qiziq. Shu qatori o'zimizga ham qiziq bu narsa. Mana qaysi viloyatlarda qanaqa arzon, qimmat, shuning uchun yozib ketsalaring, biz xursand bo'lib qolardik. Albatta chorva narxiga qiziqsalaring, bizni kanalga bemalol obuna bo'lib qo'yishlaring mumkin, chunki har doim shunaqa chorva narxlaridan sizlar xabardor qilib turamiz. Qancha bo'ldi ekan bu, aka? 19 million bo'libdi. Zo'r, barakasini bersin. Va nechi puldan bo'ldi, aka, bular? 4 million 750 ming so'mdan. Zo'r, barakasini bersin. Bag'da ona bolani injiqlari kelyapti. Narxini bilamiz. Nechi pul bo'ldi, aka, ena bolamiz? 24,5. Yashang, barakasini bersin. Aka, qancha bo'ldi ona bola? 29. Yashang, barakasini bersin. Hoji tog'a, qancha bo'ldi bu? 26 million bo'g'oz. Tog'a, siznikichi? Narxi 20. 20 million deyishdi. U zo'r. Barakasini bersin. Menimcha ozgina arzon aytishdi. Aka, nechi pul bo'pti? 30 million. Ena bola 30 million ekan. Zo'r. Yelinlarini qaranglar. Bolasi xunajin. O'tayam chiroyli narsa ekan. Mana bu yana ona bolamiz kelyapti. Voh, bu yana bo'g'ozchaga. Nechi pul bo'pti? 24,5 million so'm. Zo'r. Barakasini bersin deb ko'ramiz. Bozor lekin o'ta ham chiroyli narxlar bo'lyapti, akalar. Juda ham chiroylilari chiqyapti hozir. Aka, nechi pul bo'pti? Nechi pul bo'ldi, aka? 20,5. Nechi puldan bo'pti, aka, bular? 22 million 50 ming, 11 yarim. 22 million 50 ming, 11 million so'm deyishdi. Ha, jupa 22 million 50 ming, yerga bitta qorasi 11 million 50 ming so'm. 25 milliondan. Nechtasi 25 dan bo'ldi, aka? 5 tasi 25 milliondan. 125 million. Ha. Zo'r. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi, aka? Bu ham 25. O. Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'pti? 33 million. O. Barakasini bersin, zo'r. Aka, nechi pul bo'pti? 11 million. Xunajinimiz mana zo'r. Barakasini bersin. Bozor lekin haqiqatdan boshqacha bo'lyapti, akalar. Aka, nechi pul bo'ldi yana bola? Va yana bola qancha bo'pti, aka? 27,5 million so'm. Zo'r. Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'pti bu? 11 million so'm. Zo'r. Qo'ylari 60 плюс minusida. 60 плюс, 70 dan balandroq. Sementalni o'ta ham chiroylisi xunajin. Aka, qancha bo'ldi sementalimiz? 29. Vah, o'zi ham toza австрийский zot shekilli. Zo'r, barakasini bersin.